Jahon ipak bozorida ipak mahsulotlariga bo'lgan talabning tobora ortib borayotganligi o'z navbatida mamlakatimizda pilla yetishtirish hajmlarini bosqichma-bosqich oshirishni taqozo etmoqda. Ayni shu maqsadda pilla sifatini yaxshilash boqilgan har bir quti-qurtdan olinadigan pilla hosilini imkoni boricha oshirishga qaratilgan chora-tadbirlar ko'zlangan natijaga erishishda muhim omil bo'lmoqda. Xususan yangi intensiv tutzorlar va tut qatorlari barpo etishni rag'batlantirish, tarmoqqa to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb qilish, ilg'or texnologiyalar innovatsion g'oyalarni keng joriy etish, pilla xomashyosini chuqur qayta ishlash, yuqori qo'shilgan qiymatga ega bo'lgan raqobatbardosh tayyor ipak mahsulotlari ishlab chiqarishni va ularning turlarini ko'paytirish borasida qo'llanilayotgan imtiyozlar ham bugun tarmoq rivojiga xizmat qilmoqda. Joriy yilda Qashqadaryoda 40172 quti pilla qurtini parvarishlab 1544 tonna fermerlar va 746 tonna kasanachilar tomonidan jami 2290 tonna xom pilla yetishtirish rejalashtirilgan. Viloyat bo'yicha pillani qayta ishlash korxonalari bilan 14829 ta fermer xo'jaliklari, 42716 ta fermer bilan ichki zvenolar o'rtasida 10338 ta kasanachilar bilan to'liq shartnomalar tuzilib, pilla boqish va yig'ishtirib olish ishlari davom etmoqda. Bugungi kungacha 15722 qutida parvarishlangan pilla qurtidan 897 tonna pilla xomashyosi qabul qilindi. Yakkabog'lik Malika Aya Abdurahimova ham ko'p yillardan buyon pillachilik bilan shug'ullanadi. Endi esa onaxon bu hadisni kelini va qo'shnilarga o'rgatmoqda. 70 ga kirdim. Bolaligimdan mana 10 yoshimdan beri yuraman pillarni ichiga. Olim, xolamlarga yordam berganman, sug'un onamga yordam berganman. Xudoga shukr sherga kelganimdan beri birar yil kanda qilganim yo'q. Asha xotin-qizlar bilan qo'ni-qo'shnilar bilan birgalikda ishlaysizlar, to'g'rimi? Ha, xotin-qizlar bilan. Mana bu hamsiyalarim bilan shular kelib yordam beradi, qarashadi, qo'yishadi. Bu qo'ni-qo'shnilar o'rtasida ham bir-bir mehr-oqibatni ham yaxshilasa kerak, to'g'rimi? Chunki bir joyda o'tirib, suhbatlashib, tushunmay. Ha, hammasi kelib yig'ilib, mana hozir ko'rib turibsiz. Kamiga 30 odam bor bergan. Ishqilib biri bo'lmasa biri yordam beradi. Pullarni terib olguncha mana bu oppoq qilib olish uchun nimalarga e'tibor qaratish kerak bo'ladi? Oppoq bo'lish uchun mana mingboshda yaxshi qo'yish kerak. Sari gulni chiroyli chiroyli qo'yish kerak. Joriy yilgi pilla mavsumida Yakkabog' tumanida 261 tonna pilla yetishtirish ko'zda tutilgan. Shundan 1498 quti kasanachilik asosida 3084 quti fermer xo'jaliklari tomonidan parvarish qilinishi maqsad qilingan. Tahlillarga ko'ra, bir quti pilla urug'i o'rtacha 1 million 600 ming so'm daromad keltirar ekan. Asosiy faoliyati parrandachilik bo'lgan Ko'mish kuz fayzi agrofirmasi 2019 yildan buyon pillachilik bilan ham shug'ullanib keladi. Ahamiyatli tomoni, agrofirmada pilla yetishtirishda zamonaviy usullardan keng foydalanib kelinmoqda. Biz Ko'mish kuz fayzi oilaviy korxonamizga pillachilik bilan ham qo'shimcha qilib shug'ullanmoqdamiz. 8 karobka pillani olganmiz. Endi kelajakda, keyingi yillarda yana ham bundan ko'paytirib, yana ham ko'proq elga foydasi tegadigan darajada yetkazib berishga harakat qilamiz. Keyinchalik ham endi yo'nalishda yana ham ko'proq hissamiz qo'shamiz degan umiddamiz. Hozirda mana bu oziqlanmoqda pak qurtimiz. Keyinchalik hozir Xitoydan shu uskunalarni olib kelganmiz. Buni o'zi alohida ajratib oladigan. Endi yana ham kelajakda rivojlantirish niyatimiz bor. E'tiborlisi, ko'mish tolani yetishtirish jarayonlarida 20 dan ortiq xotin-qizlarning bandligi ta'minlandi. Ular uchun zarur mehnat sharoitlari yaratib berildi. Ayni paytda biz Shahrisabz tumanidagi Shahrisabz Silk Production korxonasidamiz. Mazkur korxona ham so'nggi yillarda tarmoqda amalga oshirilayotgan jadal islohotlar va ishchilik bilan amalga oshirilayotgan yangilanishlarning amaldagi namunasi sifatida bugun faoliyat olib bormoqda va shuni ham ta'kidlash o'rinliki, mazkur korxona bugungi kunda klaster usulida to'liq faoliyat olib boryapti va pilla mavsumida ayni jarayonlarda nafaqat Shahrisabz tumani, balki Chiroqchi, Yakkabog', Qamashi va shunga o'xshash boshqa ko'plab tumanlar bilan kasanachilik asosida aholi xonadonlarida ipak qurti boqishni yo'lga qo'ygan va ayni jarayonlarda esa yuzlab aholining demak bandligi ta'minlanyapti va ayni kunda esa bu yerda 150 dan ortiq demak yurtdoshlarimiz faoliyat olib bormoqda. Bizga ushbu korxona va ipak qurti boqish va pilla yetishtirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar haqida korxona rahbari Zafar Avazov beradilar. Zafar aka, assalomu alaykum. 2022 yil pilla hosilini yig'ishtirib olish uchun Shahrisabz tumani bo'yicha 3780 xonadonga ipak qurti urug'i tarqatildi. Mana hozirgi kunda ushbu pilla boquvchilarimiz tomonidan pilla hosilini yaxshi yetishtirib, qabul qilishni boshlaganmiz. Hozir asosan qabul qilish jarayonida
fabrikamız xodimlari olib kelingan pullarni saralab olgandan keyin Xitoy Xalq Respublikasidan olib kelingan qurilmamiz bor. Quritish qurilmasi. Ushbu quritish qurilmasida quritib olingandan keyin maxsus qoplarimizga joylanadi. Keyingi etapimiz ushbu pilla hosilini yig'ishtirib olganimizdan keyin o'sha pilla xomashyosini qayta ishlash uchun uskunalarimizni ishga qo'shamiz. Demak, bir yilga 1000 tonna pilla mahsulotini qayta ishlash quvvatiga ega bo'lgan ushbu korxona, to'g'rimi? Xuddi shunday. Yiliga shu 1000 tonna pilla xomashyosini qayta ishlaymiz. Bu ushbu pilla mahsuloti Shahrisabz, Kitob, Chiroqchi va Yakkabog' tumanlari boquvchilar tomonidan olib kelinadi. Ipak urug'ini asosan Xitoy Xalq Respublikasidan olib keldik. Uni o'zimizda maxsus inkubatsiyalarimiz bor, xodimlarimiz bor. Inkubatsiya orqali yetishtirib xonadonlarga ipak qurtini tarqatdik. Ipak qurtini xonadonlarda shu kasanachilarimiz o'zlari parvarish qilib, mana tayyor mahsulot olib kelamiz, mana bo'yi guvoh bo'ldik, qabul qilish jarayoni ketyapti hozirgi kunda. O'sha boquvchilarimiz ham, bu yoqda fabrikamiz ishchilari ham hammasi kayfiyati yaxshi kayfiyatda. Mana hozir xudo xolasa ko'rsataman, bu yoqda kecha kunduz ish tashkil qilingan, yotoqxona bilan ta'minlangan, uzoqdan kelib qatnab ishlaydigan oshxonamiz bor, 3 mahal ovqat bilan bepul ovqatlantirish tashkil yo'lga qo'yilgan. Bilamizki, o'sha mamlakatda bugun ipak qurti, demak, boqish uchun oziqqa bazasini shakllantirish jarayonlariga ham alohida e'tibor qaratilganda va shu o'rinda korxonaga ham bu borada qancha bir yer maydoni ajratilgan bugungi kunda oziqqa bazasi uchun qanday bir ishlar amalga oshirilyapti? Endi Shahrisabz Silk Production mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli maxsus yerlar ajratilgan. Kasanachilarimiz uchun 2,5 ming gektardan ortiq yer berilgan. Ushbu yerlardan bir yil davomida tutzorlardan foydalanib pilla mahsulotini yetishtirib berish bilan o'rtada shartnoma tuzganmiz. Fabrikamiz ishga tushganidan keyin pilla mahsulotlari asosan xorijiy davlatlarga eksport qilinadi, jumladan Xitoy Xalq Respublikasiga, Hindiston, Vietnam davlatlariga eksportlarimiz yo'lga qo'yilgan. Xudo xolasa bu yil ham rejalarimiz shu 1 million dollar Shahrisabz tumani bo'yicha eksport qilish rejalashtirilgan. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, Qashqadaryo viloyati bo'yicha pilla boqish orqali aholi qayta ishlash korxonalariga pilla xomashyosini sotishdan 62.5 milliard so'm, davlat hisobidan beriladigan 11.4 milliard so'm subsidiya olish orqali jami 73.9 milliard so'm daromad olishi ta'minlanadi. Joriy yilgi mavsumda 1 kilogram pilla xomashyosi uchun 5 ming so'mdan jami 11 milliard 449 million so'm subsidiya beriladi. Bu yil Shahrisabz tumanida, Shahrisabz tuman shahar bilan birgalikda pilla tayyorlash rejamiz 290 tonna bo'lib, 5120 ta qutipa qurtini 3870 ta xonadonga tarqatilib, hozirgi kunda boqish jarayonlari davom etyapti. Pilla boquvchilarimizga naqd pul ko'rinishida avans berganmiz. Bundan tashqari davlatimiz tomonidan har bir kilogram topshirilgan pillaga davlat tomonidan subsidiya ajratilgan. Respublikada pillachilik tarmog'ini rivojlantirish, pilla yetishtirish va uni qayta ishlash jarayoniga zamonaviy va innovatsion texnologiyalarni joriy etish, ipak mahsulotlari ishlab chiqarish va ularni eksport hajmlarini oshirish borasidagi qulayliklar hududlarda yangi ish o'rinlari yaratishlik ezgu maqsadlarga ham hamohang bo'lmoqda. Albatta, mamlakatimizda pilla xomashyosini chuqur qayta ishlash va yuqori qo'shilgan qiymatga ega bo'lgan raqobatbardosh tayyor ipak mahsulotlari ishlab chiqarishni jadallashtirish maqsadida amalga oshirilayotgan ishlar hududlarning iqtisodiy yuksalishida ham muhim omil bo'lib xizmat qiladi.